Necha bo'ldi? Odamda keladi. 18? Hech yo'q, topshirdi. Bilgan savollaringizdan qayta belgilaysizmi? Oxirini kelib shunday bo'lib qoldi. 17gacha bosib belgiladim. Keyingisi qabul qilsinmi? Arqon bo'lib ketdi. Ha, o'xshashmi savollar, birga birmi? Birga bir. Tavsiya qilasizmi? Hamma kelsin, osil qiynalib yurmas o'zi turasiz. Maoshati tekin suratda test ekzamendan o'tdi. Mana. Oldin o'tdingizmi, bilasiz? Oldin kun testdan o'tdi, bugun testdan o'tdi. Tabriklaymiz. Права olasiz endi, xudo xohlasa. Брат ham o'tdi, брат testdan o'tdi, брат testdan o'tdi, tabriklaymiz. Брат lar tayinlan bo'lsa, tabriklab qo'ysa bo'ladi. Kimdir testdan o'tolmay, yo права ololmay yurganlar bo'lsa, bizga tayinlaymiz testini. Брат lar o'xshab deb брат bizga tayinlamadi, testni bizga tayinlandi, yizni boshiga tayinlandi. Biroq yizdan o'tdi. Брат testdan o'tdi. Bo'lgani shu. Keyingi yana yangiliklar bo'lsa, profildan ko'rib qo'yasizlar bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ysangizlar, ko'rib turasizlar.